Hormon, hormon. Qalaysiz, Alisherjon? Bu shogirdlarga usta ko'rgan shogird bilan usta ko'rmagan shogirdni nima farqi bor? Usta ko'rgan shogirdni, usta ko'rmagan shogirdni yer bilan osmon farqi bor. Usta ko'rgan shogird aqlli bo'ladi. Usta ko'rmagan shagirdni farosati yo'qroq. Azimjon, siz nima deb o'ylaysiz? Ha, shogird bolalar. Usta ko'rgan shogird bilan usta ko'rmagan shogird nima farqi bor? O'shaning uchun ustalarni hurmat qilinglar-da. Chiroyli ish qilinglar tez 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 tez. Bizni ham usta akalarimiz bo'lgan, qo'limizdan o'rgatgan. Hali Alloh berdi degan ustamiz. Juda yaxshi bola. Hoji aka bo'lib ketgan hozir. Umri uzoq bo'lsin, a, ustalarimizni. Ro'za Ramazon oyida. Sog' salomat bo'lsin.